doktorlar bugün ertalab soat 5'te hozir anonga ketishar ekan, operatsiyaga ketishar ekan Hindistonga. Qarindoshlari, urug'lari, qo'ni qarindoshlar, mahalladoshlari so'nda 47 million so'm pul yig'ib berishibdi. Mana yana tushdi 3 million 650 ming so'm bo'ldi. Kim tashayotgan bo'lsa Allohdan ajrini olsin, jonlari sog' bo'lsin. Mashalloh, maladets, favolsizlar, do'stlar, hamma podelitsa. Do'stlar, hamma podelitsa, hammani chaqiramiz. Mana shu bugun bitta yordam qilaylik shu jiyanchamizga. Jiyanchamiz bir chaqiring, yangi kirganlar anosiga bir ko'rsataylik, ko'pchilik tushunmayapti, ko'pchilik bilmayapti. Karta raqamni tindirmasdan yozamiz. Imkoniyati yo'q insonlar to'xtovsiz duoda bo'lamiz. Kimdandir yana pul tushdi. 3 million 647 ming so'm bo'ldi. Mana aka jiyanchamiz, mana aka momalari. Bular keling, bitta ko'rsatay jiyanchamni. Bitta ko'rsatay keling. Opa qiz, opa qiz, mana og'ajonlar, mana hech qanday yolg'on narsa emas, men o'zim ham mana shu qachon keldim, ko'zim bilan ko'rganim mana. Do'stlar, mana jiyanchamizda ahvoli mana aka. Hech qanday yolg'on narsaga men shu paytgacha aralashmaganman. O'zimni ko'zim bilan kelib, oilani sharoitini o'rganib, qanday yashayapti, qanday holatda, qanaqadir imkoniyati bormi, yo'qmi, hammasini bilib, mana sizlarga oxiri olib chiqayapman, majbur bo'ldim. Efirda to'g'risi Ehson Batirli o'tkazmayotdim, mana aka. Do'stlar, mana chaqaloqchamizda ahvoli. Iltimos sizlardan shu video zapislarga olayotgan insonlar ham kartalarni imkoniyati yo'q bo'lsa ham kartalarni yozib zapislarni chiqaringlar. Mana shu efirlarimizni ko'rmay qolgan taqdirda ham videolar orqali keyingi videolarda ko'rib bo'lsa ham ko'pchilik yordam beradi. Mana do'stlar, mana. Mana duoda bo'linglar, mana shu jiyanchamizga ehson yig'yapmiz, mana. Imkoniyati borlar to'xtovsiz yordam qilmasak hech iloji yo'q, do'stlar. Men o'zim ham mana kelib ko'zim bilan ko'rib mana ishonmaganlarga mana bizda hech qanday yolg'on unaqa narsa bo'lmaydi. Yaxshi bo'lib ketsin, duoda bo'linglar. Jonim sog' bo'lsin. Mana o'ynab turursin shayx jiyanim. Shayx o'ynab turursin. Shayx o'ynab turursin. Iltimos sizlardan telefon qilmanglar. Iltimos, mana telefon kelyapti, mana klik ulangan raqamga akajon telefon qilmay turing, efirdan keyin bemalol o'zlariga telefon qilib, mana shu nomer o'zlariniki, bemalol savol javobingizni qilaverasiz aka. Bo'ladimi shunday qilsak? Assalomu alaykum. Aka bezovta qilmay tursanglar bo'lardi-da, hozir ehsonda bo'lib qo'yapsizlar. Iltimos sizdan, o'zi 1 soat vaqtimiz bor xolos aka. Sog' bo'ling aka. Ehsoningiz bo'layotgan bo'lsa, atab tashoring shu o'zlarining nomerlari, shu o'zlarining kartalari Qashqadaryo viloyati Beshkin tumani Patron qishlog'ida bular istiqomat qiladi. Kelib ko'zingiz bilan ham ko'rib, yordamingiz bo'lsa berib ketishingiz mumkin aka. Aka, aka pul tushgan bo'lsa, hozir efirda aytib turaman. Efirda kuzatishda davom etinglar. Efirda aytib turaman. Oxirigacha kuzatinglar, xudo xolasa, mana chaqaloqchamiz tuzalib ketishiga hammamiz o'z hissamizni qo'shamiz. O'g'illar, hamma podelitsa. Hamma podelitsa. Karta raqam qaytaraman. Karta raqam qaytaraman, kartasi Usmonov Azamat nomiga, Visa Agrobank, buni chaqaloqchamizni dadasini nomiga ochilgan karta raqam. Iltimos sizlardan shu videoni efirimizni maksim yana telefon kelyapti. Efirimizni maksimalli darajadan tarqatinglar o'g'illar, hamma podelitsa. Akajon, assalomu alaykum. Iltimos sizdan efirni bo'lib qo'yapsiz. 1 soatgina meni vaqtim bor. Bular ertalab soat 5 da ertalab soat 5 da akajon bular Hindistonga operatsiyaga uchib ketish kerak ekan. 1 minutimiz ham vaqt akajon telefon qilib bezovta qilmang. Joni sog' bo'lsin, xo'p. Do'stlar, qaytaraman. Karta raqam 4073. Musofirda yurgan libboy davlatdan taylasanglar bo'ladi. Visa karta. Agrobank 4073 4200 6406 4755. Duoda bo'linglar, xalqni duosi o'tadi. Xalq duo qilsa, xudo xolasa, mana shu bolachamiz operatsiyadan yaxshi bo'lib, nasibisi tuzalib keladi. Aytib turaman, qancha pul tushgandi. Buni karta kligini ochib bering. Bu ham parol qo'yilgan ekan. Diyorum parol qo'yilgan ekan. Of, mana 3 million 720 ming so'm bo'ldi. Davom etamiz, akalar. Davom etamiz, do'stlar, iltimos sizlardan. Davom etamiz. 1 soatgina, 1 soatgina ehson qilamiz. 1 soatgina mana shu qizchamiz uchun, mana shu farzandimiz uchun men sizlardan iltimos qilib efirga chiqyapman, do'stlar. 3 million 720 ming so'm bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin. Kim tashayotgan bo'lsa ham 500 so'm, 100 so'm, 1000 so'm, 10 ming so'm qizig'i yo'q. Ehsonda mayda kichigi bo'lmaydi, o'g'illar. 4073 4200 6406 yana telefon kelyapti.
Akajon. Alo, salom alaykum aka. Nurislo Akmalman amakasalar. Ha, Akmal aka Ehsonni bo'lmanglar, iltimos Ehsonni turibman-ku. Ha, yo'q, o'sha bachcha berib yozganman, menga chiqsin-da, Berbektovga, Sabidjon. Yo'q, xo'p, Ehsondan keyin gaplashsangiz ham bo'ladi. Xo'p, 40 73 42 00 64 06 47 55. Do'stlar, Usmonov Azamat nomiga chiqadi, dadasini o'zini kartasi mana do'stlar dadasini o'zini kartasi Usmonov Azamat nomiga chiqadi do'stlar Lubboy davlatdan Lubboy territoriyadan tayyorsanglar bo'ladi primo kelib tushuradi do'stlar tushgan pullarni aytib turaman bu nima bo'lib qolyapti bu nima bo'lyapti kimdirlar ismingiz yozyaptimi telefoningizga men bu telefonni tushunmadim to'g'risi parol nechaki 07 07 06 tushgan pullar aytib turishim kerakda tushdimi deb ko'pchilik so'rayapti. Do'stlar, 3 million 767 ming so'm bo'ldi. 3 million 767 ming so'm bo'ldi, do'stlar. Bir soatgina yordam qilaylik akajonlar. Mana shu karta raqamlar pastda yozilyapti. Klikdan o'tkazsanglar ham bo'ladi. Telefon raqamini ham men hozir aytib turaman. 91lik kodi bilan 636 07 06 Azamat nomiga chiqadi. Usmonov Azamat nomiga chiqadi. Og'alar, Batil aka bir yaxshi ish qilyapman. Qo'ying aka, Batil ko'rmoqchi bo'lsangiz, Batil payt kiraverasiz. Mayli Ehsonga qatnashmang aka, chiqib ketavering efirdan. Joni hisobi sizlar ko'pchilikka yaxshilik yoqmaydi. Bir insonga yordam qilyapmiz, Batil deysizlar. Tovba qildim. Batil bo'ladi. Karta raqami aytilyapti. Ehson o'tkazilyapti. Undan ko'ra bir faolroq bo'ling, undan ko'ra bir yaxshiroq bir narsa bo'ling. Yana telefon qiladi, buni qaraylarda. Odam yib qo'yishdi bor-ku. Assalomu alaykum. Aka, assalomu alaykum. Nima gap, aka, nima qilasiz? Sardor aka, men Shavkat Zulfiqorman, blogger, yuritor, tabrikchi. Ye, ha, Shavkat aka, assalomu alaykum. Bunga, alaykum assalom. Hozir Shavkat aka, operatsiyaga 18 ming dollar pul ketar ekan. Men o'zimga ham 2 kundan beri kelib murojaat qilishdi, ko'zim bilan kelib ko'rdim. Doktorlar noto'g'ri operatsiya qilib qo'ygan ekan aka. O'shani hisobidan yuzi mana shunday katta bo'lib, bonagida nafas olishlari qiynalib, hozir oxirgi nuqtaga kelib qolgan. O'zi 15 oylik qizcha ekan, akajon. Sardorbek, bu qayerdan ekan bular? Qashqadaryo viloyati, Beshkin tumani, Patron qishlog'idan. Hindistondan operatsiya. Aka, bugun ertalab bileti bor ekan bularni. Bugun ertalab bileti bor ekan, xullas, bugun ertalab qayerdan uchasizlar? Toshkentdan uchar ekan, aka, Toshkentdan. Nechida uchar ekan? Nechida? 8. Soat 8:00 da Toshkentda uchib ketishar ekan bular. Mana shu nomerga telefon qilsin, ertalab men yana 1000 dollar beraveraman. Bo'ldi, akajon, Alloh razı bo'lsin. Topishni beradigan odamimda bular. Bo'ldi, akajon, Alloh razı bo'lsin. Shavkat akamda bu ikkinchi bizga qiladigan yaxshiliklari men domdan ham duo qilib qo'ying, aka. 1000 dollar mana shu nomerdan tushirib yuborishdi. Mayli aka, rahmat. Shavkat Zulfiqorov aka xonimiz bo'ladi-da. Do'stlar, Lementni ko'rsatinglar. Lementi nima? Delvinchik tog'a mana bu yerga iloji bo'lsa, mana moderator ekansiz, karta raqamni qadab qo'ying. Mana shu yerga karta raqamni qadab qo'ying, akajon. Mana shu yerga karta raqamni qadab qo'ying. Men qada olmayapman, mana bu yerda karta raqamni aytaman, qaytaraman. Do'stlar, musofirda yurgan yangi kirganlar diqqatiga 40 73 42 00 64 06 47 55 do'stlar. 06 07. Nimada 07 06 edi. Oh, 4 million 640 ming so'm pul yig'ildi. Mashalloh, mashalloh. Borlaringizga shukr. Alloh rozi bo'lsin. Kim tashayotgan bo'lsa, kim ihson qilayotgan bo'lsa, ihsonni mukofoti ihson bo'ladi. Joningizlar sog' bo'lsin. 4 million 640 ming so'm pul tushdi umumiy hisobda. Undan tashqari Shavkat Zulfiqorov akamiz 1000 dollar yordam qilaman, ertalab uchib ketishlariga qo'llariga berib yuboraman dedilar. Bu inson aldaydigan yoki ochko naberat qiladigan inson emas. Alloh uchun yordam qilaman dedilar. Shavkat Zulfiqorov akamizga ham kattakon rahmat. Do'stlar, kim tashamoqchi bo'layotgan bo'lsa 40 73 42 00 64 06 40 73 42 00 64 06 47 55 do'stlar, qadab bo'lmayapti. Nimaga qadab bo'lmayapti? Nimaga qadab bo'lmayapti, do'stlar? Nimaga qadab bo'lmayapti? Hamma podelitsa, bitta biriksak
Xudo xolasa mana shu jiyanchamizni operatsiyadan sog' omon kelib, o'ynab kulib yurganlariga chon ko'ramiz. Mana shu jiyanchamizni xudo xolasa tuzalib ketganlaridan keyin hamma ko'radi. Mana shunday olib chiqamiz, xalqimiz kim ehson qilgan bo'lsa, mana shu duolarni olib, yaxshi yo'llarda ketamiz do'stlar. Agrobank Azamat Usmonov Visa karta 4073 4200 64 06 47 55. Yer tepa jas jamshid akalar, ular kim? Nima telefon qilishyapti? Hindistonda doktorda. O'x, 4 million 668 000 so'm bo'ldi. 4 million 668 000 so'm bo'ldi, do'stlar. Agrobank chet elda yurgan, musofirda yurgan aka-ukalarimiz diqqatiga 91 lik kodi bilan +998 636 07 06. Iltimos, sizlardan imkoniyati yo'qlar, duoda bo'lib. Akajon. Assalomu alaykum. Aka, o'zlari kelganda gaplashasiz, Ehson o'tkazayotdi hozir efirda aka. Bezovta qilmaytursiz. Ehson o'tkazayotdi efirda, men boshqa insonman. O'zlari kelganda beraman telefonlarni egasiga. Tushunmadim. Alo. Eshitdim, nima deysiz aka? Sardor aka, o'shergan Sardor aka. Men Sardorman aka, keyin gaplashamiz. Men Sardorman aka, efirni to'xtatib qo'yapsiz. Kim bu? To'g'ri. 91 lik kodi bilan 636 07 06. Kim ehson qilayotgan bo'lsa, otasi bilan onasini hajlarga yuborishlar nasib qilsin. Xudo xolasa, karta raqam qada bo'lmayapti. Karta limit tugab qoldi. Karta limit tugadi? Shunday bo'lishi mumkinmi limit? 4 million 900 000 pul tushyapti-yu, mana 5 million so'm bo'ldi. 5 million so'm bo'ldi, do'stlar, 5 million so'm, so'mda 5 million so'm pul bo'ldi, og'alar. Limit tugagani yo'q, mana tushyapti-ku. Qanday limit tugagan bo'lishi mumkin? Karta limiti bo'ladi. Do'stlar, mana tushyapti, 5 million so'm pul tushdi, mana 5 million so'm, mana. Oz ko'rsatsam blok qilib qo'yadi, tushgan pulni ko'rsatyapman mana. 4 million 965 000 so'm pul bo'ldi. 91 lik kodi bilan qaranglar, limit bor, ketmayapti, deyapti. Boshqa kartamiz yo'qmi? Bor, bor. Bormi? Buni kim qaysi telefonga esingiz keladi? Hozir aytaman. O'zlaringizning kartalaringiz-a, u ham shaxsiy? Hozir, ya'ni bitta karta beringlar, buni limit tugadi, deyapti odamlar. Mana shuni aytib turing, hozir bunga tushgan pulni nomerni, qaysi nomerga? Ha, yozib kel bo'ldi. Mana, ha, bu oilangizdikimi, Shahnoza? Shahnoza. Ha, Shahnoza Jo'raqulova, kimni kartasi? Yo'q, boshqa. Ha, o'zlaringizning kartalaringiz kerak, begona karta emas, pul tushirmaymi? Begona yo'q. O'zlaringizning ikkinchi kartalaringiz yo'qmi? Yo'q. Ha? Mana olib kelmayman, mana kartaga. Lekin mana sizga nimasi? Plastik kerak, любой plastik. Visa bo'lsa bo'ldi aka. Endi birovni kartasiga men ertaga men xalqni ana qarg'ishiga qolib ketib tushirgan odamlar, yo'q, tushayapti mana 6 million 236 000 so'm bo'ldi. Limit bo'lgani yo'q. Adashyapsizlar akalar, mana pul tushyapti-yu. Mana 6 million 236 000 so'm bo'ldi. Mashalloh, limit bo'lgani yo'q. Yana kim telefon qiladi? Efirni ko'rib turgan, iltimos, sizlardan telefon qilmanglar. Yuraga tushdinglar, telefon qilmanglar, iltimos. Xo'p, podarka tashidi, donatorlaringiz. Profil ochib bering. Men profil ochib donatorlardan podarka so'ragan emas, men mana shu insonga real yordam so'ragan ekan. Podarka limit, podarkasi bor-ku ularni, urib beradi-ku, siz uni admin qilib bersiz bo'ladi-ku pulga. Eshiting, podarka urishsa admin qilib pulini berib ketaman men. Sizga bitta narsa aytaman. Bugun hozir 1 soatdan keyin, hozir soat nechchi bo'ldi O'zbekistonda? Soat 9:30 bo'ldi. Soat 10:00 da bu insonlar Toshkentga yo'lga chiqmasa bileti kuyadi. Hindistonga uchib ketish kerak ertalab. Hozir akkaunt ochib, yangi akkauntdan yurib tushga vaqtimiz yo'q bizan. Kim bu? Do'stlar, tushayapti. Mirzayev tog'am, assalomu alaykum tog'ajon. Bir yaxshi ish boshladik, tog'ajon, bir jiyanimizda juda ham bir mazasi og'ir ekan. Hozir Hindistonga davolangani ketishyapti. Do'stlar, karta raqamga mana bu yerdan yozib turinglar, iltimos sizlardan. Yozib turinglar, imkoniyati bor yo'q. Alo. Bor yo'q, Nazorbek.
Aka, vaqtimiz yo'q, yarim soat qoldi. Men yarim soatdan keyin ketaman. Telefon qilmanglar, iltimos. Sindirib tashlaymandan shunday payt telefonlarni. Odamlar ham shunday bo'ladi. Do'stlar, jiyanchamizni olib kelgan yangi kirganlarga bir yana tanishtiraylik. Onasi bilan bir kelsinlar. Yangi kirganlar kimga deyapti? Tushunmayapti ko'pchilik. Pul tushgani mana shu kilikdan ko'rinam, qayerdan ko'rinam? Agar men undan 07 06 6 million 236 ming so'm yig'ildi. Kim tashagan bo'lsa? Kim tashagan bo'lsa? Chalkashib qoldim. O'lay agar kallalarim aynib qoldi-da. Tovba qildim, tovba qildim. Tasha bo'lmayapti, biroq tushmayapti deydi, biroq tushyapti deydi, tushunmay qoldim. Mana yangi kirganlar diqqatiga. Mana jiyanchamiz. Mana. Mana jiyanchamiz, akalar hech qanday yolg'on yashig'i yo'q. Men o'zim ham mana shu qishloqqa keldim. Ikki marta uyimga borishgan ekan, ikki martada qaradim vaziyat juda ham og'ir. Bugun oxirgi kun, ertalab Hindistonga ketishar ekan. Mana bitta noto'g'ri operatsiya orqali mana shunday holatga kelib qolgan jiyanchamiz. Mana oddiygina donacha bo'lgan, oddiygina donacha bo'lgan yuzdan chiqqan mana shu qizchamiz managa akalar. Mana ko'ryapsizlar mana. Kimlargadir kulgi bo'lyapti, kimlarlar mana bu yerda negativ yozyapti, ulardan Allohdan ajrini olaversin, mayli. Men hech kimni so'kmayman, hech kimni haqorat qilmayman. Mana do'stlar, mana hech qanday yolg'on yashiq emas. Mana shunday holatda ertalab Hindistonga operatsiyaga ketish kerak bu jiyanimiz. Mana yuraveramiz mana shu xonada. Yuraveraylik. Mana shu xonada yuraveraylik. Bemalol yuraveraylik. Bismillah rahmon rahim. Qaytaraman. Do'stlar, vaziyat o'ta og'ir. Kimning imkoniyati bo'lsa, mana shu kartalarga ehsonni mayda kichigi bo'lmaydi. 5 so'm bo'ladimi? 1000 so'm bo'ladimi? 5000 so'm bo'ladimi? Tashlaymiz. Yangi karta, hamma yozamiz, ketdik. Yangi emas. Boya karta bu? Yangi karta qani? Mana yangi karta. O'zlaringiznikimi bu ham? Ha. Shahnozaxon Jo'raqulov, ha? Bu o'zlariniki emas. Bu boshqa viza yo'q. Bu o'zi kimdi? Yo'q. Men erta javob. Sen nima deyapsan? Ol, men biror vizalarni. O'zlarini ikkinchi kartalari biz tushiramiz. Plastikamizni. Hozir bu lemon so'rayapti, deyapti-da ko'pchilik. Bir kishi chiqsin-da ko'rsatiga. Do'stlar, kim bor? Lemon so'rayaptimi? Nima so'rayapti? Bitta go'stiga chiqinglar. Nima so'rayapti? Hozir yarim soat vaqtimiz qoldi. Yarim soat vaqtimiz qoldi. Akalar, musofirda yurgan aka-ukalarimiz primoy ham tashlasanglar bo'ladi, kilik raqamdan ham tashlasanglar bo'ladi. Mana visa karta, biz atkaz keladi. Yana kimdir? Da. Oke. Eshitaman. Alo, Sardor, men telefon qilyapman. Sardor? Ho, eshitaman. Ovozni o'chiring. Ovozni o'chiring. Ovoz shovqin bo'lib ketdi. Guljamol opa, nima gap? Sardor, limit ko'p deyapti. Limit to'ldi deyapti. Bir kunda 150 ming. Bitta kartani bir oyda 150 million limiti bo'ladi. Limit to'lib qolgan uchun kattaga tashalmayapti. Ashu Shahnozmi, Shodiyami deganiga yig'ib beraver. Odamlar 1 million tashlasa tushmaydi senga. 20 ming, 10 mingdan tushgani uchun 6 million pul yig'ildi endi. Shundaymi? Bo'ldi. Ha, o'sha kartaga tushiramiz. Bu kartadan kimnikiligini menga aniq ko'rsatinglar. Bu kartadan egasi pul tushgandan keyin bermayman. Ertaga menga mojaro qilmanglar, uni javobgarligi bor, men baloga qolib ketmayman. Men baloga qolib ketmayman. To'g'risi, men xalq tukuli. Karta. Keligi bormi? O'sha keligini bering, olib keling, qarang. Qarang, bu kartaga tushiramiz, buni limiti tugab qopti bu karta. Limiti tugab qopti. 1 million tashlamaylar, 20 ming, 10 ming tashlar olasiz, hamma ana yozyapti to'g'ri deb. Bo'pti Sardar, efirga omad. Bo'ldi, bo'ldi opajonim, rahmat sizga ham, kattakon rahmat, jonlar sog'sin, rahmat. Bo'pti mana. Andijondan Guljamol opa chiqdilar. Bo'ldi, bu telefonni oling. Umumiy hisobda qancha tushganda oxirida aytasiz. Do'stlar, ketdik. Yangi karta. 41 43 41 43 81 00 10
45, 26, 49. İmkoniyati yo'q insonlar ham mana shu yerda duoda bo'lib turinglar. Duoda bo'lib turinglar. Bir yaxshi ishga qo'l urdim do'stlar. Nasib bo'lsa Xudo xolasa jannatlarga mana shunday bir qadam tashlaganday bo'lamiz. Ketdik. Hammamiz 41, 43, 81, 00, 10, 45, 26, 49. Shahnoza Jo'raqulova Visa karta. Shahnoza Jo'raqulova yangi karta. Bu yangi karta do'stlar. U karta limitga tushib qopti. Mana egasi ham keldi. Hozir efir tugagandan keyin mana shu kartadan pulni yechib berishadi. Pulni yechib mana shu akalarga o'zlari berishadi. Do'stlar, qaytaraman. Hozir ana qancha tushganligini aytgani, telefonda olib ketgani, kelishdi, olib kelgani 41 43 81 00 10 45 26 49. Do'stlar, maksimum hamma pastdan mana shu karta raqamni yozib turinglar ism familiyasi bilan. Tindirmasdan, mana shu pastdan karta raqamni qaytadan yozib turinglar, tindirmasdan. Tindirmasdan karta raqamni yozib turinglar akalar. Kim tashayotgan bo'lsa Allohdan azrni olursin. Ism familiya ko'rinmaydi. Kim tashayotgani bizga ko'rinmaydi. Kim tashayotgan bo'lsa ham o'zini Alloh uchun oldida gunohlarini yuvish uchun nasib qilsa Xudo xolasa yaxshi ishlar uchun tashlayapsan. 41 43 bitta suv ham beringlar, tomog'im qiq bo'g'ildi. 41 43 81 00 10 45 26 49. Umumiy hisobda qancha tushgan bunga? 6,293,000 to'xtadi, ha? Tushgan pulni ko'rib turishimiz kerak. Mana bunga Master bitirsa, masterga viza ruxsat olmaydi. Mana ko'rinib turadi. Bu telefon raqamini yozib beringlar. Telefonni yozib berganman. Qaniki. Qani telefon raqami? Bo'x, mana tushganlari ko'rinyaptida. Yopinglar, ovoz qaytayotibdi. Qaniki buni pulni ko'rsatmayapti-ku, qayerda bu pul? Akajonlar, voh, mana prikol vratishkam keldi. Mana karta raqam. Mana shu karta raqamga do'stlar, familiyasi Shahnoza Jo'raqulova. Visa karta. Lubboy davlatdan tashlasanglar bo'ladi. Visa karta do'stlar, tushayotganda bizga ko'rsatib turishimiz kerak. Qancha tushdi, kimdan? Sharoit qilib qo'yish kerak-da, to'g'risi. Shuni bitta SMS keladigan telefoncha, bitta shunday Visa karta limiti ochiq. Bu sayda hozirgacha bir 100 million, 200 million pul yig'ib bo'lgan bo'ladi. Tushiraman deyapti, odamlar pullarni tushmayapti. Hozir 713,000 tushdi. Qani bu? 775,000 tushibdi, Alloh rozi bo'lsin. Malajiz. Mana master kelasi, mana bu vizasi, mana 600. Yo, tushundim. Mana bu umumiy hisob kerak, menga vabshe qiziq emas bu master kelas. Do'stlar, ketdi Shahnoza Jo'raqulova. Shahnoza Jo'raqulova bu ham chiqmayapti deb yozishyapti. Nimaga chiqmayapti? Shahnoza Jo'raqulova ismiga chiqadi. Bir prikol bratchika masalaga qadab qo'y, bo'l chiqib ketaveringlar aka, bo'l. Hech kim qolmasin bular. Kallalarim chaqalib qoldi, bo'l, to'g'risi. Aynib qoldi miyalarim. Mana tushyapti, 1 million so'm bo'ldi. 1 million so'm bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin. Kim tashayotgan bo'lsa Alloh rozi bo'lsin, akalar. 1,5 million so'm bo'ldi. 1,5 million so'm. 1,5 million so'm. Mana shuncha odamniki tushyapti-ku. Mana shuncha odamniki tushyapti-ku. 1,5 million so'm bo'ldi. Qaytaraman, karta raqamlari 41 43. Iltimos sizlardan, ovoz qaytyapti. Nima bunday qilyapsizlar sizlar? Telefonni pasaytiringlar. Ya, hech tinchlik yo'q ekanda. Internetga mana telefonni va 2,373,000 so'm bo'ldi. 2,373,000 so'm bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh. Kim tashayotgan bo'lsa hammalaringizni ota-onalaringizni hajlarga olib borishlar nasib qilsin akalar. Opalar rahmat hammalaringizga. 2,373,000 so'm bo'ldi. Prikol bratishka qada, mana bu yerga karta raqam qadash kerak. 2,373,000 so'm bo'ldi do'stlar. 41 43 41 43 81 00 2,423,000 so'm bo'ldi. 2,5 million so'm bo'ldi. 2,5 million so'm bo'ldi do'stlar. Telefon nomeri qaysi buni? Katta raqamni yozing. Telefon raqam so'raganlar diqqatiga, telefon raqam, kilik raqam so'raganlar diqqatiga 97 316 06 16. 97 316 06 16. Mana
interneti yaxshi emasmi deyman nechamanda. 2.5 million so'm davom etamiz. Davom etamiz akalar, davom etamiz. Ihsonning mukofoti ihson bo'ladi. Jiyanchamizni ko'rsatdim. Yangi kirganlar diqqatiga yana ham ko'rsatavaraman. Ana nomeri aytib turing ovozimni. Wi-Fi'ga ulanib kelar. Pul tushganini bilsin. Wi-Fi'ga ulanib kelar. Yana kimdir telefon qilar menga beda. Akalar, telefon qilish uchun emas bu. Kelik raqam uchun berilyapti sizlarga. Nimaga telefon qilyapsizlar do'stlar? Nimaga telefon qilyapsizlar? Oxirida hammasi ko'rinadi buni qarada. Eshitaman. Aka ihsonni buzyapsiz. Visa karta aka kelik raqam aytayapman. 16 ta raqam aytayapman. Shahnoza Jo'raqulova deyapman. Efirda eshitmayapsizmi men? Jo'raqulova Shahnoza. Jo'raqulova Shahnoza. Ha? Qanaqa bankli? Ha, lotin tilda yozilgan ekan, ha. Akajon, telefon qilmanglar iltimos sizdan. Efirda, efirda so'rayveringlar, hamma ma'lumot efirda aytilaveradi. Qanaqa bankli? Mana yana parolga kirib qoldi. Wi-Fi'ga ham ulab kel. Qaytaraman, do'stlar. Do'stlar, qaytaraman. Visa karta, bu qaysi bank bu? Embu bankmi? Embu bank ekan. Og'alar, Embu bank, Embu bank. Embu bank, do'stlar. Ketdik, davom etamiz. Ihson mukofoti ihson bo'ladi. 10 ming so'm, 10 ming so'mdan tashlasak ham 7 ming ta odam mana shu bolachani operatsiyasiga ham pul chiqarib yuboramiz, akalar. 10 ming so'm qayda qolmaydi? Bir kunda simichka ham chaqib qo'yamiz-ku. Bir kunda simichka ham, sigaret ham chaqib qo'yamiz, flash ham ichib qo'yamiz. Do'stlar, ihson qilsa, xudo xolasa, yomon ishlarimiz, yomon kelgan balo qazo hammasi ihsonga bo'ladi. Ihson qaytaradi, sadaqa raddi balo deydi, og'alar. Eskidan shunday bo'ladi. Faqat batillarda faol bo'lmaylik, mana shu ishlarda ham ozroq faol bo'laylik, og'alar. Karta raqam qaytaraman. Kelik raqam 97lik 316 06 16. 316 06 16 97lik kodi bilan hamma podelitsiya. Embu bank. Embu bank do'stlar, Embu bank. Embu degan bank bormi? Tushgan pulni aytib turaylik. 2 million 400 o'x 4 million uspit qila olmay qolibman SMS-larga. SMS-larga uspit qila olmay qolibman. 4 million 392 ming so'm pul tushdi. Alloh rozi bo'lsin. Kim tashayotgan bo'lsa, hammasi Alloh ta'jirini olsin. Mayli mana secret nomerdan ham telefon qilib mana ihsonni buzishmoqchi. Gapiring akajon. Mana ahvol shu ekan bular. Yomon insonlar ham bo'ldi aka, xasiz. Manaqa birovni ko'ralmaydigan. Biroq bo'lsa eshitaman. Alo? Eshitaman akajon. Alo, assalomu alaykum. Salom alaykum. Nima gap aka? Va alaykum assalom. Qozog'istondan bilmadim aka, bu visa karta, kelik raqam hammasini aytayapman. Efirda kuzatsangiz bo'ladi aka. Iltimos sizdan telefonda bezovta qilmanglar, iltimos. Bavrim. Bezovta qilmanglar, iltimos. Yaxshi inson ekan, sukmi. Qaranglar. Qaranglar, qaytaraman. Shahnoza Jo'raqulova. Shahnoza Jo'raqulova nomiga visa karta mana yana kodga kirib qoldi. 893 ming so'm bo'ldi. Mashalloh, mashalloh. Kim tashayotgan bo'lsa ham ota-onasiga rahmat, jonlari sog' bo'lsin. Ihson mukofoti ihson bo'ladi. 5 million 964 ming so'm bo'ldi. Og'alar, yana telefon qilar. Ya seni ona joningni siske seni. Onang nomiga telefon qilyapsanmi? Buyinami bilat-e. Gap tushunasanmi onangni siske? Telefon qilmay ona jalab. Yo, onang nomiga siske. Og'ir sabr qilsam to'latdi, tovba qildim, tovba qildim. Ya bir buyoqda men nima qilyapman bilat? Telefon qilib mazgimni siz ko'rsanglar bilan jalar. Karta raqam qaytaraman. Karta raqam qaytaraman. 41 43 41 43 81 00 10 45 26 49. Shahnoza Jo'raqulova. Oy uzr, telefon qilmanglar, yebat bilan telefon qilmanglar bilan. O'yin qilyapsizlar, men ketgandan keyin telefon qilaveringlar. Telefon qilmanglar Zaybal bilan. Iya. Bir ya o'zi qo'lingdan kelmaydi, telefon qilayotgan odam tashamaydi u. Men bilaman ularni. Tashayotgan odam indamay tashab qo'yadi. Sardor deydi, bo'ldi, ma ukam, bo'ldi, shu Alloh bilsa bo'ldi deydi. Telefon qilib, qaysi bank,
Nimadan tashay? Qanday tushadi? Men qaydan bilaman qanday tushsin, tovba qildim. 6 million 350 ming so'm bo'ldi, Alloh rozi bo'lsin. 6 million 350 ming so'm pul tushdi. Hammadan Alloh rozi bo'lsin. Kim tashayotgan bo'lsa Alloh rozi bo'lsin. Ketdik, davom etamiz. Kelig raqam 97 lik kodi bilan 316 06 16. Karta raqam 41 43 81 00 10 45 26 49. Shahnoza Jo'raqulova do'stlar. Shahnoza Jo'raqulova nomiga. Yangi kirgan diqqatiga do'stlar, yangi kirganlar diqqatiga jiyanchamizni olib keling. Ko'pchilik yana so'rayapti, kimga yig'son, kimga yig'son. Ko'rsataman. Ko'rsataman. Mana ko'p ovora qilib bo'lmaydigan inson 15 yoshli qizalog'imizga yig'son yig'yapmiz. Iltimos, meni ham asabim metindanman, so'kib yoraman. Telefon qilma degandan keyin telefon qilma. Nima so'ramoqchi bo'lsang aytaman efirda. Nima bo'lsa efirda, uzr. Boya so'kinganim uchun uzr, lekin telefon qilmanglar iltimos. Mana shu yerdan so'ravoringlar. Nima kerak bo'lsa. Musofirda yurgan aka-ukalarimiz padarka sovg'a tariqasida urmoqchi bo'lsa ham, o'sha insonlarga meni o'zim sovg'asini yechib beraman mana. Mana jiyanchamiz yana qaytaraman. Mana, mana ko'ringlar o'zi fisyo. Ko'p bezovta qilmanglar, mana. Ko'rib olinglar, o'zi fisyo mana. Do'stlar, mana shu oddiy donachadan shunday bo'lgan. Hali videolarni ham qo'yaman. Videolar orqali ham yordam qilursanglar bo'ladi. Efirda jonli efirda zapiska olib profiliga joylagan insonlar ham karta raqamni yozib joylasin. Sababi efirdan keyin ham videolar orqali ham ko'pchilik ko'rib turib bo'ynagiday, nima edi? Yordam qilaveradi, o'sha kartalarga tashlaveradi. Mana aka jiyanchamiz bo'lib ko'p bezovta qilmaylik. Mana shu jiyanchamizga yig'ilyapti. Mana shu farishtachamizga, jajji qizaloqchamizga yig'ilyapti. O'g'lar bir yosh kattaroq, yo bo'lmasam yordamga muhtoj bo'lmaganda men o'zim olib chiqmas edim bu yerga. Majburlikdan xalqdan men o'zim iltimos qilib, o'tinib sizlardan olib chiqyapman shu. Jiyanchamiz yaxshi bo'lib ketsa, xudo xohlasa, nasib bo'lsa men shu operatsiyadan kelgandan keyin yaxshi bo'lib ketgan holatlarda ham videolarni qo'yaman. Profillarda ko'rib, mana shu jiyanchamizning hayotini saqlab qolasizlar. Vaziyati og'ir. Iltimos sizlardan 15 oylik chaqaloqchamiz noto'g'ri operatsiya qilgan doktor. Doktor noto'g'ri operatsiya qilgan James tog'o Maddushi krasavchik pul tushganini aytib tur. 6 million 370 ming so'm bo'pti. 6 million 370 ming so'm. Efirda podelitsiya qilamiz akajonlar. Efirda hamma podelitsiya qilinglar. Bitta biriki beraylik. Necha bo'ldi savatimiz? 53 o'tdi. Yana 10 minut efir qilamiz. Yana 10 minut ihson battle o'tkazamiz. Qolgani videolar orqali ham tashab yoki mana shu territoriyada yashaydigan insonlar bo'lsa, kelib bemalol narsa qilsanglar bo'ladi. Iltimos, telefon qilmanglar, telefoni qotyapti. Bir oddiy telefon so'm bo'ldi. 6 million 400 ming so'm. Shoh aka krasavchik. Shoh krasavchik. Mashalloh. Mashalloh. Rahmat akalar, rahmat. Karta raqam qaytaraman do'stlar. Kartaga oz-ozdan bitta-bitta simichka ham chaqib qo'yamiz-ku. 10 ming so'm, 20 ming so'm nima bo'pti bizaga? Hammamiz krasavchik, o'zimizga to'q insonlarmiz. Ihsonni mukofoti ihson bo'ladi. Do'stlar, karta raqam mana mana shu yerda yozilgan, qadalgan turibdi. In bu bank, in bu. Bankda nomi in bu ekan. Shahnoza Jo'raqulova. Imkoniyati yo'qlar ham mana shu yerda duoda bo'lib turinglar. Karta raqamni tindirmasdan yozib turinglar. 6,5 million so'm bo'ldi. Do'stlar, Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh, borlaringizga shukr. Aka, boyagi video qo'yganmiz-ku biz. O'sha videoga ham bu kartani qo'yganmiz, videoni ko'rgan odamlar ham tasha olmaydi. Video orqali ham ertaga indinga ko'pchilik voy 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 krasavitsa. Alloh rozi bo'lsin, mashalloh. Alisher akajon, rahmat. Alisher akajon, rahmat. Joni zamon bo'lsin. Bratanimni ko'tar edim.
Bunga tushgan pulni biz qayerdan ko'rsata olamiz keyin? Bunga tushgan qancha pul tushganini qayerdan bilamiz? Unga ham esimiz keladimi? Tushsa, "Ey, mana bor ekan-ku. Akajon, assalomu alaykum." Sardorjon. Yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Shu akam opam shu kishini pasportini menga tashlaymi? Chetdan men pul tashlayman shu kishini. Yozibman, hozir rasmi. Aka, druzingizdan mana o'qisiz, Telegramdan shuni tashlab qo'yaman. Telegram nomeringizni aytsangiz bo'ladimi? Tamam, men sizga yozaman. Bo'ldi akajon, rahmat. Qilgan ehsonlaringizdan aka, Allohdan ajrini oling. Rahmat katta ekan akajon. Joni zamon bo'lsin. Bu qotib qoldi qandaydir. Nima bo'ldi bunga? Tushmayaptimi? Tashlab ko'ringlar-da, do'stlar. Bu karta ham blok bo'ldimi? Bu karta ham blokka kirdimi? Buni ham limiti bormi? Nima bo'ldi bunga? Bu ham tushmayam, ana bo'lib qoldi. Yo'q, ko'rsatmay qoldimi? Nima bo'lib qoldi bu? Ya, parod qilyapti-ku kartalar. Bu aka egasidan bir so'rab ket telefonni. Akaxon, druzaga oldim sizni. Eferdan keyin tashiman. Nasib bo'lsa, bitta chiroyli sizga ham duo qilib qo'yishardi. Tushyaptimi, do'stlar? Tushyaptimi? Tushmayapti, tushdi deyapti. Ko'rsatyaptimi? Qaranglar. Karta ko'rsatyaptimi? O'g'lar, hamma padelitsa qilamiz. Hamma padelitsa qilamiz. 5 minutda tugatamiz. 5 minutda qolgani videolar orqali yordam qilib, narsa qilib, hozir xudo xohlasa, hozir videoda yana yangi karta qo'yib, narsa qilib qo'yamiz. Videolar orqali ham tashlamaganlar tashab qo'yura. Mega, mega ad dushi. Alloh rozi bo'lsin, krasavchik. Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh, malades. Malades. Yo'llari sog' bo'lsin. Do'stlar, hamma padelitsa. Hamma padelitsa. Qaranglar, karta raqam shu. Yozdim og'a deyaptilar. Bo'ldi og'ajon, mana men druzaga olib qo'ydim sizni. Rahmat, og'on krasavchik. Allohdan ajrini olinglar. Yaxshi insonlar shunday ko'paysin. Alisher krasavchik. Alisher krasavchik. Malades. 41 43 81 00 mega mega dushi. Tog'alar, iloji bo'lsa mana shu yerga bir 1000 tali sunduk qo'yinglar. 1000 tali bitta sunduk qo'yinglar xalq uchun. Odam yana ham ko'paysin. Hozir battle o'ynayotgan bo'lsa 20 mingta odam bo'ladi. Endi ehsonni ko'ti teshik ko'pchilik yoqtirmaydi ehsonni. Ehson qilib bir qalbida pok insonlar turibmiz mana 6000 ta. Bo'ladi, jonlari sog' bo'lsin. Bitta 1000 tali sunduk qo'yib beringlar og'alar. Bitta 1000 tali sunduk. 1000 tali sunduk qo'yib beringlar. Kelig raqam necha edi? Kelig raqam qaytaraman. 97 kodi bilan 316 06 16 316 06 16 do'stlar. Kelig raqam, ism familiya Shahnoza Jo'raqulova chiqadi. NBU Bank. Mana shu karta raqamlar. Shahnoza Jo'raqulova NBank. 97 lik kodi bilan kelig raqami chetda musofirda yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz diqqatiga. 316 06 16. 316 06 16 do'stlar. Tushyaptimi? Bu ham limitga tushmadimi? Voy, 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 krasavitsalarim, krasavchiklarim, akajonlarim, Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh, malades. Malades, bolalaringizga shukr. 98 60 08 03. Bu boshqa kod, ha? Bu boshqa kod ekan. 41 43 41 43 81 00 10 45 26 49. 26-49 Visa karta Shahnoza Jo'raqulova NBU Bank. Tushyaptimi? Ko'rsatib turinglar. Keling. Mana do'stlar, yangi kirganlar diqqatiga yana bir marta bilmaganlar kimga ehson yig'atganimizni bilmaganlar uchun mana shu jiyanchamizga ehson yig'yapmiz. Mana. Hech qanday bunaqa aldov yoki narsa yo sog'lom inson emas, mana shu qizchamizga yig'yapmiz do'stlar. Kim ihson qilayotgan bo'lsa to'g'ri yo'lga qilyapsizlar. Allohdan ajr 100% qaytadi. Mana shu qizchamizni sog'ayib ketish uchun, mana shu qizchamizni operatsiyalardan sog'omon bo'lib operatsiyalarga borish uchun yig'yapmiz. Umumiy hisobda 18 ming dollar pul kerak ekan. 18 ming so'm, 18 ming dollar kerak ekan dollarda. Operatsiyasiga qo'ni qarindosh, mahalla hamma pul yig'ilib, 47 million so'm pul yig'ib berishgan ekan. Undan tashqari operatsiyasiga 18 ming dollar pul kerak ekan.
jiyanchamiz mana. Do'stlar ko'p efirda ko'rsib tura olmayman, shuning uchun ko'pchilik so'ramay turinglar. Men hech qanday yolg'on yashiq sizlarni bir chuqurga yo bo'lmasa bir narsaga ulamayman sizlarni. Bilasizlar, jarga yo'qolamayman. Mana shu manamizga ehson yig'yapmiz, mana shu qizchamiz. Mana bo'ldi, bezovta qilmanglar ko'p. Jiyanni bezovta qilmanglar. Qani nima bo'ldi? Pul tushayotganini aytib turmasak odamlar bizga. A? Telefonni o'chirayapmiz. Bular bo'lmayapti yana. Yana blok bo'ldi. Akalar pul tushyapti, pul tashab ko'ringlar-da, tushyaptimi yo'qmi? Yana blok bo'lib qoldim bu yer. 6 million 400 ming so'mda to'xtab qoldi. 6 million 400 ming so'mda. Davay, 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 jonlanamiz, davay, jonlanamiz. Tushayotgan bo'lsa, bu tushyapti, odamlar aytayapti, tushyapti deyapti. Bu nimaga ko'rsatmay qoldi yana? Vay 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 Fiko Addushi akajonim Fiko Addushi sunduk qo'yib beringlar tog'alar mana shu yerda efirda o'tirgan katta-katta tog'alarimiz bitta sunduk qo'yib beringlar bitta sunduk akalar bir 10 ming talimi 5 ming tali podarkaman bitta sunduk qo'yib beringlar zo'r bo'ladi ko'proq odam yig'iladi bitta sunduk bitta sunduk bitta sunduk bormi shu yerda tog'alar bormi bitta sunduk akalar iltimos necha ming tali bo'lsa ham bitta sunduk Bitta sunduk. Qarang, bu mumkin emas bunday bo'lishi. Bu yana qotib qoldi bu qandaydir. Telefon qotib qolgan deyapti, tushdi deyapti. Telefon qotib qolgan, viza chiqmayapti. Nima bo'ldi? Yana bu karta ham rasvo bo'ldi. Oddiy plastik yo'q, bo'lmaydi. Viza sizga. Oh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima gap? Doğru tüştüz de aka bezovta qilyapsiz da toba qildim hozir mana bu yerda. Bor mashina. Bor ekan, mashinalari bor ekan, gaplashilgan ekan, aka rahmat. Aniq bormi aka? Bor ekan. Gaplashildi akajon, rahmat. Rahmat aka. Malades, mujik. Malades. Rahmat aka, joningiz omon bo'lsin. Rahmat. Boringizga shukr, mayli, bo'pti. Bo'pti bu, meni bu meniki emas aka. Bu mana shu uyda egalarining kartasi, uyda egalarining telefoni. Kartaga plan tashlaymiz-da. Karta tushmayapti. Boshqa karta aytaylikmi? Boshqa karta ayting yoki bo'lmasa SMS qiling mana shunga. Ya endi aka, har birta odamga SMS qilib o'tirgan. Efirda tomosha qilinglar efirda aka efirda. Davay. Nima qilyaptimmi? Qalayammi tushyapti ikkalasiga. Davay, davay aka vaqt to'layapsiz bo'pti. Mana pulni ushlang, tushyapti. Yo'q, mana bunga ham SMS-lar kelyapti, tushdi deb. Nima hisobda ko'rsatmayapti hech. Telefon kelyapti, WhatsApp, Telegram hamma tarafdan. Voy, bular yana telefon qilishadi, telefon qilmanglar. Kirib bilib keldi, mana SMS-lar kelyapti-ku. Aytib turaylik qancha tushganini, xalqqa aytib turaylik. Yana bitta karta bor. Qaysi bu? Shuni aytib turing. Do'stlar, yana bitta yangi karta. Yana bitta yangi karta, bularning o'zini kartasi. Bilmayman, nimagadir kartalar blok bo'lib qolyapti. 98 olmish 08 03 19 31 31 04. Bu nima bank? Menga ko'rsatib turinglar, bu nima bank bu? Bu qana, bu kimda ismiga ochilgan? Kim deb chiqadi? Ha, mana shunday qilib bering bu. Ketdi, ketdi, qaranglar. 98 olmish Xalq banki. 98 olmish 08 03 19 31 31 04. Shahodat Nizonova, Shahodat Nizonova nomiga Xumo. Xumo, do'stlar, Xumo Xalq banki 98 olmish 08 03 19 31 31 04 Xumo yozib turamiz qaytadan shaxs Shahodat Nizonova nomiga ekan bu karta ham. Bunga tushgan pulni ham ko'rsatib bera olamizmi o'zi keyin oxirda? Qancha bo'lib tushganda kim tashayotgan bo'lsa ham Alloh rozi bo'lsin do'stlar. Bu kartaga bo'ladi mana 3 ta kartaga ham umumiy summani oxirda aytamiz. O'zi tushdi. Aytib turay shularga. Ha, shuni ko'rsatdim. Qani, endi bundan karta aytib turaman-da aka. Bundan ko'rsa bo'ladimi?
daftariga yozing. Qaniki, qayerdan ko'rsam bo'ladi? Voy, bila, kallalarim chalkash bo'lib qoldi. Miyalarim ishlamay qoldi, ishonasizlar, miyalarim ishlamay qoldi. Yo, qarayapman. $2,500,000 tushdi hozir. O'x, birdan $2,500,000 tushdi, do'stlar. $2,500,000, mashalloh, kim tashayotgan bo'lsa, bunaqangi rezultat indiski kinolarda ham bo'lmaydi. Jonlaringiz sog' bo'lsin, ota-onalaringizga rahmat. Ota-yu onalaringizga rahmat. Bu telefonga ham $2,539,000 bo'ldi. $2,800,000 bo'ldi. Yana telefon kelyapti, buni qarangda. Aka, niyatlaringiz nima? Ihsonni tugataymi, to'xtataymi, aka? Tushunmadim. Aka, nima bo'lsa, nima kartaga tashlash bo'lsa, hammasini efirda aytaman. Iltimos sizdan 5 minut telefon qilmang. Agar juda ham ihson talab bo'lgan bo'lsangiz, men ketgandan keyin o'ziga telefon qilib tashlayverasiz. Bo'lam? $2,983,000. $2,983,000 bo'ldi, do'stlar. Mana shu karta raqamlar 98 60 08 931 31 04. Shahodat Nizonova nomiga chiqadi. Xumo karta, Xumo. Xumo karta. Qaysi bank? Ko'rib olinglar. Mendami yo'q? Shahodat Xumo Xalq banki. Xalq banki, do'stlar, mana Uzcard so'raganlar uchun. Uzcard Biz Visa, Uzcard so'raganlar uchun. Iltimos, akajon, boyadan beri VPN deyapsiz. Iltimos, boshqa narsa yozmay turing. LastPass bir nimalar yozmay turing. Ihson tugasin, keyin gaplashaveramiz. Uyimga borib olaman, lekin любой narsa yozasiz, любой ответingizni olasiz. Jim turing hozir, aralashmay turing. 98 60 08 03 19 31 31 04. Xumo, Shahodat Nizonova nomiga Xalq banki, do'stlar. Manaki, mana shu yerdagi mash karta raqamlariga bemalol tashlaveramiz. Mash qizchamiz uchun imkoniyati yo'qlar ham duodan to'xtamaymiz. Duo, faqat duo. Xalqning duosi любой narsani buzadi. Xalqning duosi bilan borki, cho'l bog' bo'lib ketadi. Xalq nima desa o'sha bo'ladi. Xalqqa hech kim qarshi chiqolmaydi. Duoda bo'linglar, ketdik. Opshi summani oxirida aytaman. Umumiy summani oxirida aytaman. Hozir qancha tushganini qayerdan ko'rib tura olaman, bilmayman. Bu ham to'xtab qoldi. Nima bo'ldi? Tushunmadim. Yana bu ham ishlamay qoldi. Yana ko'rsatmay qoldi. Nima bo'lyapti sizlar kartalaringiz? Men tushunmadim. Men o'zim kartam hech qachon qo'ymayman. Aka, men do'stimdan dushmanim ko'p. Mana bu yerda birovga yordam beraman deb balolarga qolib ketganman-da, aka. Balolarga qolib ketganman. Birovga yordam berganman, yaxshilik ish qilganman, o'shanda ham menga tuhmat qilib chiqishadi. Hozirgi xotiram berayotganimda ham erta ko'rasiz, aka, men shu yordam berganim uchun ham daxli odam meni so'kib chiqadi. Yo'q, aka. Yo'q, shunaqa insonlar ko'p bu yerda, bu TikTok bu, aka. Bular ko'rolmaydi, o'zi bir sim berilmaydi. Birovga birov yordam bersa ham shuni ham ko'rolmaydi. Ertaga ham palibomi meni yana kimdir so'kib chiqadi. 100% meni so'kib chiqishadi yana. Qani ko'rsatib bering, aka? Qayerda bu? TikTok VPN o'chirish kerak ekan. Mana karta raqam hozir mana VPN o'chirib tering. TikTok VPN o'chirish kerak. Telefondan VPN o'chirib tering. VPN yo'q-ku menda, bo'l. Bor. O'chirib tashlang, qo'shilgan. Shuning uchun qotib qoldi, kelgiz ko'rsin. Unga ham tushyapti, deyapti-da. SMS-lar kelyapti, ko'ryapsizmi? Unda ko'rsatmayapti, shunga hayron bo'lyapman. Bu ham shunday bo'lib qoldim bu yana. Sizlar kartalaringizga bir gap bor. $2,983,000 tushdi bu karta. Do'stlar, tashakkuringlarda oddiy bir prosta anoni uchun ham. Nima edi? 100 so'm bo'lsa ham bir tashakkuringlarda. Mash kartaga. Aka, tushdi deb esimiz kelyapti bunga ham. Lekin hisobda ko'rsatmayapti. Nima qilyapti bu? Aka, kartalaringiz hech qaysi ishlamayapti, bor-ku. Kartalaringiz atkaz qilib qolyapti.
Mana 6,200,000 mana pul tushdi deyapti mana bu telefonda mana aka SMS. Lekin ayqa kirsam 2,900 dan ko'tarilmaydi. Qaranglar, oxirgi SMSda umumiy summa turadi. SMSda, oddiy SMSga kiring. Mana shuni aytdim bo'lmasa. SMSga kirib turinglar. Xullas, akalar, efirni to'xtataman. Umumiy hisobni aytamiz. Biz yana bitta video qilamiz. Yaxshi, blok bo'lmaydigan, atkas qilmaydigan karta qo'yib video qilib beraman yana. Bo'ladimi? Rozimisizlar? Qo'limizdan kelgan shu boshqa aka. Yozib, qarang, yozib mana bu kartalaringizga pul tushyapti. Nima bo'lyapti men tushunmay qolyapman. Nima? Bunday atkas qilyapti, nimani bunday qilyapti men hayron qolyapman. Spam yozdim. Spam sizga pulni mablag'ga qo'yib qo'yish uchun 2,983 mingdan bo'ldi umuman. To'xtab qolyapti mana. Bo'ldi, shu joyda qotib qoldi. Hozir bizlar bu misol men mana bu insonlar tashayapti-da, mana shu insonlar podarka tashayapti, yo mana pul tashayapti. Bu insonlarga hozir oxirida hisob kitobini chiqarib, mana shuncha tushdi deb ayta olmasam ham uyat bo'ladi. Bu qotib qoldi, bu ham qotdi. Akalar, mana shu oxirgi kartaga tashaylar-da, tashaylar-da, ko'rsatmayapti. Nimagadir ko'rsatmayapti, tushunyapsizlarmi? Bitta chiqib ketib qaytadan kiring ha, noldan. Nima qilyapti? 2,983 ming so'm. Bir tusha. Hozir bu yerda tashayapti-da odamlar, tushayapti, tashadik deyapti juda ko'pchilik. Hozir 2 minut ichida tushdi bu 3 million so'm pul. Yana tashamoqchi bo'lishyapti, tushmayapti, tushunyapsizmi? 2 minut ichida, shuni aytdim, 2 minut ichida 3 million pul tushdi. Kartalar hammasi atmaska qilib boshladi. Mana aka qarang, 880 bilan pulni oxirga chiqursa bo'lasiz, pulimiz o'tkazmasin ketdi albatta. Aha. Telefondagini umumiy hisob qancha bo'ldi? U kliklaring tormoz bo'lib qoldi. Qanaqadir ishlamay qoldimi, nima bo'lib qoldi tushunmadim. Qani hozir kodni kiritdim-da, kartaga tushirish uchun men kodni kiritdim-da. Kod kelgan, kelganmi kod? Uzr. Do'stlar, uzr, mana texnik nosozlik deydimi? Ozgina sabr, o'z hammasini joylashtiramiz. Karta raqam qadaylar, oxirgi karta raqam. Oxirgi karta raqamni mana shu yerga qadaylar do'stlar. 9860 0803 1931 3104. Do'stlar, tushyaptimi tushmi? Bu ham yana element bo'ldi, deyapti. Ya. Bir oyda 300 million, 400 million oborot bo'lsa element bo'la, o'zidan o'zi bo'lamilimi? Qanday shunchasi kelganda? Umumiy hisob. To'g'ri yo'q lekin o'g'li. 880 mana bunga ham kelgan. Tushunaring odam, ro'mijon, tushunaring odam. To'xtaman. Meni aka oldin ihson yig'ib bergan, borgan paytim bitta telefon qanaqa bo'lardi? Buni kelik, pilik ulangan bo'lmasdi. Mana kimdir 20 ming so'm tashladi-ku. Telefonga tit-tit SMS kela 20 ming tushdi. 40 ming tushdi, 500 so'm tushdi, 10 ming so'm tushdi. Unga hozir har joydan telefon chopdi-ku, kimdir klikdan telefon chopdi, kimdir boshqa narsalardan, biz hozir 880 ni tering ismingiz qabul qilasiz deb kelyapti-da, lekin kodi kelmayapti mana. Hozir ham tushdi pul mana. Tushundim, qarang, umumiy hisobda mana tushgan qaysi karta ishlayapti? Umumiy hisobingiz mana. Qancha? 1,100 so'm. Yo'q, mumkin. Mana ko'ring, pasini. 11 ming qancha? Balans hozir oxirgi ismingiz endi kelyapti ko'rinadi. Endi kelki kiring. Buning nomerga bu qaysi bu qaysi kartaniga ulangan edi bu? Inbo'mi? Inbo'niki. Bo'lma. Ha. Inbo'niki boshqa edi-ku bu. Mana shu yerda. Qog'oz qani, qog'ozga qarang. Meni kallam kallam deydilar, to'g'risi, Ihsonni rasvo qilib yubordinglar, to'g'risi. Bitta telefon, bitta mixta karta bo'lishi kerak. Bo'ldi deydi. Hozir 3 ta karta, 3 ta telefon, 3 ta kelik bir balo qilyapsizlar, men qoldi, to'g'risi aka. Hozirgacha yig'ib bo'lardik, 10 ming dollar pul yig'ib bo'lgan bo'lardik. O'zlaringizga o'zlaringiz jabr qilyapsizlar-da. Men qo'limdan kelgancha yordam bermoqchiman.
Просто на телефон борсаларда, на карта бор, на бир ишлайдиган бир чурайдиган нарса борда, ҳаммаси булоб. Айрон қолайпан, нимага буни ўйлаяпти? Бор битта нособ кемин, битта носчиги. Бор. Носчиги. Акалар телефонда ўзи шундай бўлиб қоляпти. Учала телефон ҳам курситмай қоляпти. Шошилманглар ҳозир, жойлаштирамиз. Ҳозир шошилманглар. Жойлаштирамиз. Телефонлар egalarini chaqiringlar, ana Shokirdan so'rab beradi. Bu bo'lmaydi bu. Chiday bo'lmaydi, yaxshi emas. Bilmayman, xolos, uzr. Uzr, qizishib ketyapman, jahlimcha ketib bo'lyapti. Meni shunday qizg'anda bir qonim qaynab qolaman, bilasizlar, uzr kechirib qo'yaverasizlar. Kimdir telefonda so'kib qo'yganmiz, ham kechirib qo'yaverasizlar. Aka uchala telefonni ham kiligini tushunadigan inson topib keling. SMS orqali karta hisobingizda paloncha summa pul bor deb ko'rsatadigan odam. U kilikka ishonmang, u qotib qoldi, tormiz bo'ldi u kilik. U kilik tormiz bo'ldi, umma tushganini ham ko'rsatmayapti, yo'g'ini ham borni. Bo'lmasa qara, bunday qilinglar, kutib turamiz. Yaqin o'rtada magazin bormi? Yaqin teritoriya. Ha. Magazinmi? Bir supermarketmi? Shuni uchala kartani ham shuni tiqib ichida balansni ko'ramiz. Yo bankomatmi? Telefon garang bo'lib qoldi. Telefonlar ishlamayapti. Telefon qilmay turinglar, iltimos. Telefon qilyapsizlar, ana shuning uchun qotib qolyapti. Bularning telefoni oddiy telefon. Tushundim, hozir bunga ham tashlab boshlaymiz-ku. Buni ham menga keyin shotini ko'rsata olmaysizlar-ku. Odamlar tashayapti, odamlar tashamoqchi bo'lyapti. Lekin hozir yana tashaydi, siz menga qancha pul tushganini ko'rsata olmasangiz, men bularga men o'zim uyatli. Uyatli bo'lib qolaman. Aka bitta qarangda. Voy bratcha. Aka. Bitta qarab olinglar. Abbos tog'a? Bunday bo'lgan, qarang, sizga tushuntiray. Abbos aka qarang. Yo'q, tushundim, qarang. Hozir mana bu yerda juda ko'pchilik, mana pastda 7000 ga yaqin odam yordam qilamiz. Karta tapdi. Hozir bu kartani aytayapman, bu kartani aytayapman, hammasi blokka kirib ketyapti. Hozir hammasini tekshirib ko'raylik. Hozir ichida pulni tekshirtirib, to'xtatamizda bitta ishlaydigan kartani yana bitta video qilib joylashtiramiz. Undan tashqari ham mana shu kartalarni hammasini ochtirib qo'ysanglar, mana efirdan keyin ham ekran zapisda olgan insonlar videoni tarqatadi. O'sha videolar orqali ham pul tushaveradi. Biz Alloh uchun tashab, Alloh uchun yordam qilamiz. Bizaga faqat operatsiyadan kelgandan keyin jiyanchamiz mana sog'lom bo'ldi desangiz, inshaalloh. O'sha kerak. Boshqa hech narsa kerak emas. Hozir qani pul tushgan kartalar? Qani o'sha kartalar? Qani o'sha kartalar? Hayli bitta karta. Ha. Mana bitta karta. Hamma karta olaylik tekshirib. Pul tushgan kartalar, faqat pul tushgan kartalar. Ko'rsin telefonlar. VPN hammasini o'chirsa ham bo'lmayapti. Bayqa chiqdi, yigitmasan kimsan? Bayqa chiq, go'shtiga chiqib gapir oldimga. Pastda o'tirdim, mana bu kar-kar qilma, oldimga odamlar ko'pda. O'zim bilaman nima qilishni. Hozir bir yaxshi o'kinishni eshitasan. Chiq mana go'shtiga chiqib gapir olmaysan, kutingni hisob qilib nima aytib qo'yaman. O. Telefonni o'chirib yoqsa ham ko'rsatmayapti. Ishlamay qoldi bular telefonlari ham, tushundingizmi? Bo'pti. Endi yordam bermoqchi edim meni. Men ham yordam bermoqchi edim auditoriyam bilan birgalikda. Na karta bor, na kilik bor.
نه بزرگ تلفن بود. هیچ نرسه. اشلامه یابد. او من شاکر زور خور کرده. برادرم چه می‌کنی؟ آذبر من. السلام علیکم. السلام علیکم. Patı buldum da. Assalamu aleyküm. Aka kanallarımızın bir konu. Aka kanallarımızın bir konu. Aka kanallarımızın bir konu. Aka kanallarımızın bir konu. Doğru. Allah'ın hayırlı ve barakatlı kısın. Nemana kanası da oddiy aholining kartasiga limit qo'yib qo'yiladi. O'sha ozgina summadan keyin SMS 100 talik SMS 80 talik SMS qo'yib qo'yadi. SMS kirganini hisobidan limit tugab qolib turib bloklab qo'yadi. Keyin bir tomonidan lekin hozir bu 6 millionmi 7 million tushganmi bloklab qo'yishi mumkin emas. Sababi juda ko'pchiliklar hozir arzon, masalan, tekin bir bola ilovalarga ulanib olganda o'sha ilovalardan tushmaydi. Shuni bilib oling. Qaysi ilovalardan tushadi? Pami yaxshi ilovalardan tushadi. Brekt ilovalardan tushmaydi. Tushunyapsizmi? Ilovalarda ham borda bo'ydi. Endi yaxshi ilovalar turadi. Qarang, ertalab soat nechiga aeroportga yetib kelar ekan bular? Nechida ko'rishar ekan? Hozir soat aeroportda oldida 5:00 da paydo bo'lish kerak ekan, 8:00 da reys. Tezroq yo'lga chiqish kerak ekan bular. Hozir shunga mana shuning uchun efirda hozir mana tushunmoqchilik bo'ldi. Meni hisobim bo'yicha 1 soatda ichida hammasini amallamoqchi edik, telefon, karta blok bo'lib, vaqtimiz quruq ana anonga ketdi. Hozir qarang, bunday qilsin-da, ertalab kelsin, mana bomdoddan keyin turgandan keyin mana telefonga aloqa qilsa, mana 1000 dollar beraman-da, bitta kichkina video qilib karta qilib yuboramizmi, keyin uchib ketyapti qilib, bu yoqda tushursa ham viza bilan yechib olsa bo'ladi-ku keyin. Shunday, shunday aka, yordam qilib turing, mana shu oilaga to'g'risi men o'zim ham rahmat. Operatsiyasini nima olib tasharmikan uni? Qarang, hozir o'zidan so'raymiz to'lig'ini. Qarang, bitta donatcha bo'lgan ekan, men rasmini ko'rsataman hozir, 1 minut. Yo, o'zini ko'rdim lekin. Rasmni beringlar-da. Rasm oldingi holatda rasm. Oldingi holatda rasm, donatcha bo'lganki yuz. O'sha joy rasmni beringlar. Voya ishlatayotgan ilovalar bor-ku. Ana shu ilovalar atkasib qolgan, shakot aka aytayapti. Men uncha tushunmaymanda karta martalagan. Akajon, mana jiyanimizning oldingi holati mana yaxshi bo'lgan, mana shu donatcha bo'lgan. Qarang, kichkina ekan. Mana. Mana oldirmoqchi narsa. Shuni ol, yo'q, shuni davlatmoqchi bo'lgan hozirgi kunda aka mana. Hozirgi kunda mana shunday holatga kelib qolgan. Hozir shaharda jiyanchamiz, agar siz ko'rsataman ham. Yo'q, ko'rdim, holatga kelib. Ko'rdim. Shunday holat qolgan. Mahalladoshlar, mana shu ko'chada turadiganlar, mana shu mahalladoshlar oz-ozdan 47 million so'm pul yig'ishibdi. Oz oxirgi qurbilarigacha u bilet puliga ketar ekan. Bilet bilan 3.5 ming dollar atrofida. 5 ming. Bilet, milet, uyoq-buyoq narsalarga ketar ekan. Undan tashqari umumiy hisobda operatsiyaga 18 ming dollar pul so'ragan ekan. Uyoq-buyoq 25 ming dollar ekan-da. Yo'q, yo'q, shu 25 ming, 20 necha ming dollar ekan. Umumiy hisobda endi biz ham hozir qo'ldan kelgancha harakat qildik. Agar mana ishlab turganda xalqimiz bilan birgalikda o'sha hisobga yetkazib qo'ymoqchi bo'lardi. Bizda saxovatli peshalar juda ko'p, alhamdulillah. Qarab turmaydigan yaxshi insonlar juda ko'p. Prosta biz срочный bo'lib qoptida, agar bir kun bo'lganda ham amallab olsak bo'lardi-da. U yoqqa ketsa ham amallasa bo'ladi, xudo xolasa. Kecha meni oldimga, kechadan oldingi kun ham, kecha ham juda kech. Juda kechasi borishdi, men o'zim kelib ko'rdim. O'zi bu yerda yashamaysiz, hozir qo'shnini xolisiga o'tib, Wi-Fi ga ulab, birovni uyida efir qilyapman. Bu yerda antenna ham yo'q aka. O'sha bu o'sha uyi, o'sha uyini berib turgan odam ham hozir ehson qilib bular qilgan odam bilan teng-teng ajri olyapti. Inshaalloh. Shunday, shunday. Mana shu uylarni berib turishibdi, men qo'shnilarini komnatasiga uyiga o'tib, Wi-Fi lariga ulanib, xilla seviyas chiqarib xullas, mana shu ishni qilyapmiz hozir aka. Juda og'ir palasinada tushuntirib bera olmayman. Hozir o'sha summani qanchaligini bilmadinglar-a? Hozir bilgani ketishdi. Hozir kartalarni uchalasini ham borib turib, bankomatdan tekshirtirib, umumiy hisobda qancha yig'ilganini aytgani bilgani ketishdi aka. Bo'ldi. Bo'lmasa men nomerimni tushirib qo'yganman. O'sha nomerga menga telefon qilsang, ertalab men aeroportga boraman, pulni berib yuboraman bo'lmasa. Duruzaga olib qo'ydim akajon, sizni duruzaga olib qo'ydim. Joningizni olmasam o'tganda ham
o'tganda ham bir men boshlagan ishimni siz oxiriga yetkazib qo'yibsiz, 10 000 dollar beribsiz. Aka rahmat aytmoqchi edim, men 100 000. O'sha oila ham hozir keta olmay turibdi-da, o'shani o'zi olib chiqib yuborishimiz kerak. Hozir 10 000 bilan to'xtab turibdi, unga hozir yana 20 000 dollar qilish kerak. Qashqadaryoga yetib bora olmayapman. Men ham to'xtamayman aka, men ham to'xtamayman, harakat qilaman. Narsa bo'lsa aka, mana birgalikda sizni ham taniyman, sizni ham kuzataman, narsa videolaringizni ko'raman aka, siz ham bir yaxshi insonsiz. Xudo xohlasa, mana shu insonni oldimga olib kelaman, bizga yaqin aka, efirda bir billalashib, u insonga ham qo'ldan kelgancha yig'ib beramiz. Men bir 10 kunda Qashqadaryoga boraman, o'sha yerda bitta video qilib olib chiqib yuboramiz, bir sutkaga qo'yib yuboramiz, bo'lib ketadi qolgan, chunki xotini yana yig'lab telefon qildida, o'sha 10 000 bo'yicha pul hech kim yig'ilgan yo'q aka deb. O'sha 10 mingdan tashqari ham yana ming qanchadir ham biz yig'ib narsa qiluvdik, u yoq bu yana 20 ming kerak deb menga ham aytuvdi. 20 ming. Shavkatga karta qo'ying, yo'q, hozir men bunga karta ham ayta olmayman, uje bo'pti, uxlabdi-ku uje. Endi buni maqlusa amallaymiz inshaalloh. Bo'pti Sardorbek, bo'lmasa gaplashamiz inshaalloh. Ha. Men qarang, bo'ldi, aloqaga chiqishlar aytdim. Telefon nomerini olish bo'lsak, qanaqa olish bo'lsa, endi efirda ham olish bo'lmaydi. Qashqadaryoga borganda opani uyini bilardingiz, abo tutib kelardingiz. O'zini telefonlashamiz. Amallaymiz, bo'lmasa lichkaga ham nomeringizni tashlab qo'ying. Lichkaga o'zimni nomerimni tashlab qo'yaman akajon. Men bo'pti, o'zingiz ertalab qo'ling. Rahmat aka. Alloh ta'ala. Ertalab aloqaga chiqishlari o'zlari telefon qilib. Sog' bo'ling. Keling. Men bo'pti akajon. Men. Nima qanday akalar umumiy hisobda qancha pul tushganligini aytgani, bilib kelgani ketishdi. Hozir kelishsin, xudo xohlasa. Hozir sizga qancha pul tashlagansizlar, qanaqa 3 ta kartaga tashladik, men o'zim ham chalkashib qoldim. Qancha pul tushganini aytib, chiroyli duo qo'yamiz. I bu bolani safarga jo'natamiz. Ertalab Toshkentda xudo xohlasa uchadi. Undan tashqari ham yana bitta video qo'yaman. Mana shu profilimga kirib, videolarimga muntazam faol bo'lib turinglar. Sababi bir yaxshi ish boshladik, oxirigacha yetkazaylik. Mana Shavkat akam ham yordam qilyapti. 1000 dollar ertalab qo'liga berar ekan. Shavkat Zulfxorov 1000 dollar berib yuborar ekan. Yordam Alloh uchun. Batil bo'ladi, batil qochib ketmaydi aka. Bir batil bo'laveradi, batil bo'layotgan ish. Mana shu ishni oxirigacha yetkazib qo'yaylik. Hindistonga karta qolmadi. Hammasi blok bo'ldimi, nima bo'ldi bilmayman. Nimadir bo'lib qoldi. Nima bo'ldi? Terminal uzoqmi? Lekin qishloq joy. Akalar juda qishloq joy. O'zi andena chiqmayapti. Birovni uyida kelib efir qilyapmiz. Odam o'zini uyida antenna yo'q, Wi-Fi yo'q, o'zida sharoit yo'q. Shuning uchun birovni xonadoniga kelib efir qilyapmiz. Do'stlar, birovni xonadoni bu, men o'zimniki emas, tanimayman. Bu qishloqqa birinchi marta kelishim. Beshkent patron qishlog'i. Qashqadaryo viloyati Beshkent patron qishlog'idamiz hozir. Beshkent patron qishlog'idamiz. Malades, juda aktivsizlar. Juda ham faolsizlar. Uncha-munchasi bunchalik darajada bo'lmaydi. Karta blok bo'lib qolmaganda hozir yig'ib bo'lgan bo'lardik. 18 ming dollarda 100% yig'ib bo'lgan bo'lardik. Kartala blok bo'lib qoldi-da. Aka tezlashtiringlar, telefon qilinglar qani. Uriladimni keligi men tushunmaymanda. Birov telefoni qayerdan tushgan, qancha tushgan bilmay qoldik o'zi. Aqlimiz deb qo'ydik. Miyamiz bilan sikishib qoldik. Miyamiz bilan urushib qoldik bilan. Bizga yaqin ekansiz dedik. O'z shag'laman, bu yerga birinchi marta kelishim, kelmaganman oldin. Biz bu qishloqqa oldin kelmaganman, birinchi marta samolyotga kech qolmasin. Bo'ldi, hozir
sizlarga aytaydi, javobini aytay, shuncha odam yordam qildinglar, Alloh rozi bo'lsin. Ya, shuncha odam o'zi emas, bir 100 so'm pul berish birovga o'zi emas. Ya, hozir chamaga tushib, men chamamda ham so'mda 20 million, 30 million so'm pul tushdi. Meni chamamda endi bilmadim, yana ham bilmadim, hozir tushdi. Hozir aytamiz hozir. Qashqadaryoda, Qashqadaryo viloyati, Beshkent tumani Patron qishlog'i ekan. Patron qishlog'ining nomi Patron. Bilasizlarmi shu qishlog'ni? Patron ekan, qishlog'ining nomi Patron ekan. Hozir, hozir, ozgina sabr. Ozgina sabr. Qaysi kartaga pul tashlasa bo'ladi? Bilmayapman-da, men o'zim ham kallam ishlamay qoldim. O'zim kallam ishlamay qoldim. Miyam ishlamay qoldi. Miyam kallam urushib qoldi meni. Bo'lmasam hozir yig'ib bergan bo'lardim. Men mayli, boriga baraka. Boriga baraka. 100 so'm bo'lsa ham hozir bu insonlarga zarur. Sababi hozir safarga chiqishadi. Begona davlatda, Hindistonda hali 1 so'm pulsiz Allohga tavakkal ketishyapti bular. Mana jiyanchamiz davlatgani Allohga tavakkal ketishyapti. Xudoga tavakkal puli yo'q bo'lardi. Men kelib ko'rdim. Haqiqatdan puli yo'q. O'zim ham qo'limdan kelgan jon berdim. Endi aytmayman. Qo'limdan kelgan jon pul berdim. O'zimni nomimdan ham ehsonimni berdim. Men o'zimni kartamni qo'ymayman, yo'q. Yo'q. Akalar, mana shu 6000 odam tirik guvohsizlar, mana shu qilgan yaxshi ishim uchun ham ertaga meni so'kib chiqishadi. Ishonasizlarmi? Sardor yomon. Sardor unday, Sardor munday, tirnoqda ostidan kir qildirishadi. Nima bo'pti ekan 3 ta karta? Telefonda bo'lsa ham. O'ta. Kim telefonda? Alo. O. Telefon egasi chiqib ketgan, bratan. Kim bu? Men yerda o'tiraman, endi yer tashqariga chiqib yurmayman-ku. Men namaz, men oddiy bir insonman. Men prostitagi auditoriyamdan yaxshi maqsadda ham insonlarga xalqqa yordami tegish uchun shu tarafdoriman. Shu tarafdoriman. Men so'kinaman, men yiban bo'laman, tan olaman, o'zim dalbayob durman. Lekin qalbim toza, ko'nglim ochiq, birovga baxilligim yo'q. Qo'limdan kelsa qani hozir o'zimda pulim bo'lsa, o'zim berib yuborsam. O'zimda imkoniyatim yo'q. Hozir o'zimni ham ishlarim, qurilishlarim, nimalarim bor, o'zimdan o'zim chiqolmayapman. O'zim ham berdim, qo'limdan kelgancha. Endi 18 ming bo'lmasa ham qo'limdan kelgancha berdim. Do'stlar, nima deysizlar, bir maslahat. Endi qari bilganni pari bilmaydi, ichimizda qari insonlar ham ko'pdir. Bitta TikTok ochib bersam bularga ketishi oldi. Bitta profil ochib bersam, efirda bitta ulasak, bular Hindistonga borgandan keyin. Efirda ulangan holatida ham kartasiga yordam qilib, mana qila olamiz. Qarang, mana telefon kimniki? Mana telefon. Mana telefon kimniki? Egasiga bering deydi. Kimdirlar telefon qilyapti, bilmayman. Hozir bitta TikTok. Aka bitta qarab yuboringizlar-da. Boyagi jiyanchamiz dadasi qarab yuborsinlar. Jiyanchamiz dadasi qani? Yoraman. Men qilaman degan ishimni qilaman. Men qilaman dedimmi? Mana shu batil qilmasam ham bir so'm pul topmasam ham, shu efirda odamlarni badiga urib ketgan bo'lsam ham, yalinib bo'lsa ham, mana shu qizchani pulini yig'ib beraman. Javob yig'ib beraman. Prosta o'zimni kartamni hozir qo'ysam bo'ladi. O'zimni kartamni qo'ysam, ana endi keyin tamom. U, ha, Sardor o'ziga ehson yig'ibdi, ana qizchani pulini yeb ketibdi. Pul, tovba qildim. Hamma ham mana shunday. Bir iplos razil insonlar emas-da, lekin ichida bor-da shunaqa bir haromlar. Buni uchun qo'ymayman.
Karta ishlamay qolyapti, karta. Bekor o'tirmaylik, bekor o'tirmaylik. Mana shu qizchamizning videosini profilimga joylaganman. Shuni o'tib turib, bitta comment, bitta like bosib, report aylantirgichi bor videoda. Kengroq tarqalsin, kengroq tarqalsin. O'tib bitta like, bitta comment, bitta report urib kelaylik. Mana shu profilimga qo'yganman. Shuni o'tinglar, tirs-tirs uringlar, qaytib kelinglar. Unga chog'ingiz atvita nima aytaman, ular kelib qolishadi. Ungacha kelib qolishadi. Mirzayev tog'am o'zi ham aloqaga chiqadi, o'zi ham telefon ekranda emas, ekran ortida yordam qiladi. Tog'am o'zi ham yordam qiladi. Mirzayev tog'am har deb yozavermanglar. O'zi yordam qiladi. Xudo xolasi yordam qiladi. Uyga bora olay, battle o'ynaymiz. Uyga bora olay, uyga. Uyga bora olay, battle o'ynaymiz, uyga. Botkam kech qolib ketdi bular. Ey, telefon qilinglar, ular o'lgani ketdimi? Ya, to'g'ri. Yo'q, aka, o'sha tekshirtiribdi, o'zgina. Aytsin telefonda, atvitin. Hozir. Qiyin emas-ku. Nasib bo'lsa, davrimda juda ham ko'pchilikka yordam beraman. Bu darajagacha chiqishimni o'zi bo'lmagan. Qancha qiynalganman, tunni-tun, kunni-kun nimaganman, necha bir insondan so'kish eshitganman. Buncha auditoriyaga bo'lishdi o'zi bo'lmagan. Juda katta mehnat qilganman, juda. Buni o'zim bilaman. Hali menga hech kim tegmasa, menga hech kim tegmasa, menga hech kim halaqit qilmasa, menga negativ kommentariya yozmasa, menga negativ videolar ishlamasa hech kim, men shunday yordam beraman. Sizlar tasavvur qila olmaysizlar, mana miya darajalaringiz sig'may qoladi. Shunday yordam beraman, sizlar tasavvur vobshe qila olmaysizlar. Hali oldinda. Hali juda ham uzoq yo'lga chiqqanmiz. Juda ham uzoq yo'lga chiqqanmiz. Gangster so'zini ma'nosini aytaman gap kelganda. Gangster so'zi u kak yapon mafiyasi, yakuza tudasi bo'lganda Amerikada ham ko'chavollarni gangster deydi. Shu gangster so'zi boylardan olib kambag'allarga beruvchi, saxovat ko'rsatuvchi ma'nosida keladi o'zbekchasiga. Manjala. Men Robin Hood manjala. Dang. Nima bo'ldi endi? Bildinglarmi, keldinglarmi? Bir soat yo'qoldinglar. Bir soat yo'qoldinglar. Nima bankomat olib keldi? Xo'sh, nima bo'ldi? Hammasini chiqardinglar? Uchta kattani ham chiqardinglar? Ha, bitta kattani. 6 million 321 ming. 6 million 445 ming. 3-chi kattaga ham boya u qotib qoldi. Mana bu karta qulflangan karta chiqdi. Yo'q, bu karta emas edi, bu kartani umuman aytganimiz yo'q. Mana-manavi. Buni aytdik. 4 million 445 ming tushdi. Tushunmayapsan. Buni aytdik. Bilaman, ko'p karta. Chaynozani aytdik. Yana bitta mana o'z karta. Ha, mana o'z kartalarimiz ko'rinyapti. Bu ham ishlamayapti, ko'rdingmi? Ikki karta ishlamay qolgan. Qanday deb o'ylaysan? Pizzes. Aka, o'tgan o'chirtdi. Bu o'chirganmi? Nima bo'ldi? 2980. Bu o'shanda qotib qoldi, undan keyin ham bunga juda ko'p pul tushdi. Xuddi qarang, mana ularni hozir telefon kelikda hozir 6 million qancha ko'rsatdi-ku. Kelikdan qaragan paytingiz ular ham qotib qoluvdi 2 million qancha. Pullar osilib qoldi-da, tushunib. Pullar osilib qoldi. Lekin tushgan yo'q bularga ham, ulardan chiqib ketgan. Hozir biz ko'p odamlar telefon qilgan mahal 880 dan juda ko'p esimiz kelgan-ku. Xullas, ayoq-buyog'i 15 million. 15 million so'm pul hozirga tushdi deylik. Keyin osilib qolganlari tushsa ham telefonda aytib qo'ysanglar, video orqali xalqqa rahmat aytib qo'yamiz bo'ldi.
Hali yana bitta o'zi video qo'yamiz. Faqat generalni karta topinglar. Umuman blok bo'lmaydigan, limit bo'lmaydigan zakonni karta topinglar. O'ziniki bo'lsin. O'ziniki bo'lsin. O'zlariniki bo'lsin. Bo'ldi, xolam bilsinlar chiqib turinglar. Xolamni chaqiringlar. Xolam kirib chiqaringlar. Jiyanimizni ham olib kelinglar. Ustiga ham olib kiring. Do'stlar, ko'pchilik puli ochilib qoldi, osilib qolgan. Ko'pchilik puli osilib qolgan hali narsa bo'lgan. Uni endi Xudo xohlasa ertaga atvetini eshitasizlar. Mutlaqo yig'ilgan pulda aytamiz. Opajon. Vay vay vay. Biz o'tiribdi. Bo'ldi. Bolachani ko'rsatmang, bo'ldi, bering. Dadasiga bering. Endi oz bo'lsa ham, ko'p bo'lsa ham hali kamchiliklar narsalarini Toshkentda Shavkat Zulqiforov akamizni o'z nomerini sizga beraman. Sizni o'ziga ham telefon qildi akamizni o'zi. Ertalab aeroportga shunday borgan paytlari soat 5:00 $1000 qo'llaringizga pul beradi. Undan tashqari hozir kartada bor pul, kartalar bular bo'lib qoldi xolajon. Agar bular bo'lmaganda, Xudo xolasa bu 100 million so'm undan ham ko'p ham bo'lardi, faqat blok bo'lib qolyapti kartalaringiz. Hozir ko'rinib turgan pul so'mda 15 million so'm pul yig'ildi. Bitta chiroyli xalqimiz duo qilib qo'ysangiz, mana tashaganlarimiz, mana akalarimiz, opalarimiz ko'rinib deyman. Ne mana? Ulus doğru açıp bir çıralı duvak koyun halkımızı. Ben şimdi söyle, bu da olası ağır geçiyor oradan kılıç ya. İlahım, yurtumuz tinç besin. İlahım, ben şey, sokak bir şey insanlarımız, hamalarımız, sağ salamat böyle, topkirazga bereke versin. Allah'ım, bize de misin, Allah'ımdan kaysın. İlahım, hamalarınızı ne mi niyetken bu seyizler, niyetleriz gittiyizler. İlahım, hiç kimin başıya, kasalçıya düşmesin. Aynısı yaş bollarını. Yoshlarimiz sog' salomat bo'lsin. Mana shu o'g'illarimiz ham shularni ham topganlarga barakasini bersin. Ro'zg'orlar tinch bo'lsin ilohim. Allohim bizadan qaytmasa Xudodan qaytsin. Allohim nima niyat qilsa niyatlarga yetinglar. Ilohim mana sahob pesha insonlarimiz ko'payaversin. Hamma xonadon to'yla bo'lsin. Ilohim mana shu qizalog'imiz nevaracham ham sog' salomatgina bo'lib nasib bo'lsa yurtimizga foydasi tiyatgan insonlar o'qimishli bo'lib omon esangina Hindistonga borib davolanib kelsin. Sizlarning yordamlaringiz bilan ilohim rahmat hammalaringizga mana shu qo'llardan kelgancha yordam qilib turgan sohat bo'yicha insonlarimizga hammalaringizga rahmat xonadonlarga to'yla bo'lsin. Omon esangina nevaracham sog' salomatgina qaysin. Ilohim amin. Shu qul ko'tarib hammalaringiz duoga bo'lib turganlaringiz uchun rahmat. Sog' salomatgina bo'linglar. Hammaga sog'lik salomatlik tilayman. Ro'zg'or tinch totuv bo'lsin. Hammasi sog' salomat bo'lib topkirasiga baraka bo'lsin. Ilohim amin. Hammalaringizga hammalar sog' salomat bo'linglar. Sizga ham kattakon rahmat. Rahmat birajonim, rahmat. Rahmat birajonim, rahmat. Jon sog' bo'l, rahmat. Alloh Xudo xolasa nasib bo'lsa operatsiyaga borishadi. Nasib bo'lsa. Operatsiyaga borganlaringizdan keyin ham hozir bitta TikTok ochib beraman sizga aka. O'sha profildan menga ulanib turasizlar xolajon. Siz ham ko'p siqilmagan, yig'lamang. Qaytib yig'lamang. Rahmat balajon, hammalaringizga. Sog'lik salomat bo'lsin, hammalaringiz sog'lik salomat bo'lsin. Avvalam hammalaringizga kattakon rahmat, jonlaringiz sog' bo'lsin, bolalaringizga shukr. Do'stlar, ehsonimiz o'z yakuniga yetdi. Profilimizga e'tiborli bo'lib turinglar. Yangi bitta yana video joylab, karta raqam aytib o'tamiz. Shu kartalarga qo'ldan kelgan jon ehsonni mayda kichigi bo'lmaydi. 1 so'mmi, 100 so'mmi, 1000 so'mmi ehson ko'ngildan tashlanadi. Alloh uchun tashlanadi. Alloh dargohiga qabul qilgan bo'lsin. Kim pul tashagan bo'lsa, haqiqiy ma'nodagilar sizlar adashmadinglar. Hammalaringizga rahmat. Yo'llaringiz sog' bo'lsin, hali gaplashamiz. Hozir yana bitta video qo'yamiz, o'g'lar. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar.